Qurishni bilmaydigan kuchukcha. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qurishni bilmaydigan bir kuchukcha bo'lgan ekan. U na qura olar ekan, na miyovlay olar ekan. Na marashni bilar ekan. Qisqasi hech bir maxluq tilida gapirishni uddalay olmaydigan shunday bir go'r soxta ekan. Asli naslini so'rasangiz, o'zi bir mushtaygina juda ham oddiy kuchukcha ekan. Ilgarilari kuchuk asari ko'rinmaydigan bir qishloqda uning qayerdan paydo bo'lib qolganini hech kim bilmas ekan. Albatta, shundoq bo'lgandan keyin men nega qurishni bilmayman degan o'yni xayoliga ham keltirmas ekan. Lekin kunlarning birida uni savolga tutishibdi. Qiziq, sen nega qurmaysan? Qurish? Bu nima deganingiz? Axir men bu yerlik emasman, qurishni bilmayman. Obbo jinqarchayey. Nahotki hamma kuchuklar vo deb qurishni bilmasang. Nimaga quradi? Nimaga deganing nimasi? Axir kuchuk bo'lgandan keyin quradi-da. O'tkinchilarga qarab quradi. Ko'zga shubhali ko'ringan mushuklarga quradi, oyga qarab quradi, hayotidan mamnun bo'lib quradi, jahli chiqqanda, g'ashi kelganda quradi. Ko'pincha kunduz kunlari quradi, lekin tunda qurgan paytlari ham bo'ladi. Gapingizda jon borki, lekin sen kim bo'psan? Yoki sen to'g'ringda gazetalarda yozishlarini xohlaysanmi? Kuchukcha nima deb javob berishni bilmay jimib qolibdi. U qurishni bilmagani uchun ham uni qanday o'rganishga aqli yetmasdi-da. Unday bo'lsa, men nima qilsam? Sen ham shuni qil. Kuchukchaga ichi achigandan maslahat beribdi xo'rozcha. U o'zining jarangdor tovushi bilan bo'ynini gajak qilib bir necha marta "Ququ" deb baqiribdi. Bu sen o'ylaganchalik osonga o'xshamaydi, debdi kuchukcha. Shu ham gap ekanmi? Yaxshilab quloq sol. Mening tumshug'imga diqqat qil. Qisqasi, men nima qilsam, sen ham shunday qil. Xo'rozchani "Ququ" deb qichqiribdi. Kuchukcha unga taqlid qilmoqchi bo'libdi-yu, biroq tomog'idan qandaydir beo'xshov ovoz chiqdi xolos. Shu yerda donlab yurgan tovuqlar cho'chib, har tomonga qochib qolibdi. Hech qisi yo'q, tasalli beribdi xo'rozcha. Birinchi martaga juda yaxshi chiqibdi. Endi esa takrorla qani. Kuchukcha yana bir marta qichqirishga urinib ko'ribdi, biroq hech narsa chiqmabdi. Shunda u har kuni oz-ozdan mashq qila boshlabdi. Go'yo o'rmonga kirib ketar ekanda, u yerda xalaqit qiluvchi hech kim bo'lmay, ko'ngli istagancha qichqirar ekan. Kunlardan bir kuni ertalab u shunaqangi qotirib qichqiribdiki, azbaroy ovozi tiniq va jarangdor chiqqanidan o'zi ham zavqlanib ketibdi. Xo'roz qichqirig'i qulog'iga chalingan tulkivoy o'zicha, Xudoga shukr, xo'rozvoy holimdan xabar olgani keldi. Bu himmat uchun unga darrov minnatdorlik izhor qilib qo'yishim kerak, deb o'ylab tuydi. U xo'rozcha istiqboliga oshiqibdi. Albatta pichoq, vilka, salfetka olishni ham unutmabdi. Chunki o'zingizga ma'lum, tulki uchun dunyoda babax xo'rozdan mazaliroq taom bo'lmaydi. Lekin babax xo'roz o'rniga cho'nqayib o'tirgancha ovozning borcha pay ququ deb qichqirayotgan kuchukchani ko'rganda, tulkivoyning qanchalik hafsalasi pir bo'lganini aytmasa ham o'zingiz bilsangiz kerak. Debdi tulkivoy. Bu ahvolda qopqonga tushib qolmasam go'rga edi. Qopqonga deysanmi? Ajablanib so'rabdi kuchukcha. Ha-da, men seni ataylab o'zini o'rmonda adashib qolganga solib, xo'roz bo'lib qichqiryapsanmi deb o'ylabman. Yaxshiyamki vaqtida ko'rib qoldim seni. Lekin bunday ov qilish g'irromlikdan boshqa narsa emas. Kuchuklar odatda ovchi kelayotganda ogohlantirib qo'rib ovoz beradilar. O'lay agar, ov qilish mening xayolimga ham kelgani yo'q. Men bu yerga faqat mashq qilgani kelganman. Mashq qilgani deysanmi? Nimani mashq qilasan? Men qurishni o'rganyapman. Ancha o'rganib qoldim ham. Quloq solgina, juda ham qura olaman. Shunday deya kuchukcha yana ququ deb baralla qichqiribdi. Tulki ichaklari uzilgudek qotib kulibdi. Yerga dumalab qornini ushlab shunaqangi kulibdiki, sira o'zini to'xtata olmabdi. Kalaka va kulgiga qolganidan kuchukcha qattiq xafa bo'libdi. Axir buni o'rganguncha oz-muncha mehnat qildimmi? Bechora yig'lamoqdan beri bo'lib, dumini qisqancha uyga qaytibdi. Yo'lda u kakkuga duch kelibdi. G'amgin ketayotgan kuchukchani ko'rib, kakkuning rahmi kelibdi va ko'ngli so'rabdi. Senga nima bo'ldi, kuchukvoy? Tinchlikmi? Hech narsa bo'lgani yo'q.
Bo'lmasa nega buncha g'amgin ko'rinasan? So'rab nima qilasan? Hamma bola urishni bilmaganimda. Buning ustiga birov o'rgatib qo'yay ham demaydi. Gap faqat shunda qolgan bo'lsa, men senga ko'z ochib yumguningcha o'rgatib qo'yganim bo'lsin. Yaxshilab quloq sol. Men sayrayman. Ku. Bildingmi? Unchalik qiyinga o'xshamayapti. Oppa oson. Men juda kichkinaligimdan kukulashni bilaman. Qani takrorla. Ku. Ku. Sayrashga urinibdi kuchukcha. Ku. Mana shu ku. Ya'ni ko'p marta takrorlabdi. O'sha kuni kechgacha u ertasiga ham faqat shuni mashq qilibdi. Bir haftadan keyin esa qoyil qilib o'ylabdi. Mana nihoyat chinakam uxladigan bo'lib qoldim. Endi meni hech kim kalaka qilib ustimdan kula olmaydi. Ayni shu kunlari ov mavsumi boshlangan ekan. O'rmonda ko'p ovchilar paydo bo'libdi. Ular orasida to'g'ri kelgan tomonga va duch kelgan jonivorga qarab miltiq otaveradigan ham bor ekan. Agar ovozlari quloqqa chalingudek bo'lsa, bulbulni ham ayab o'tirishmas ekan. Ana shunday ovchilardan biri o'rmonda ketayotib butalar orasida kukku degan ovozni eshitib qolibdi. Ovchi darhol miltig'ini qo'liga olib mo'ljallabdi-da, ustma-ust paq o'qizibdi. Xayriyat, o'q kuchukchaga tegmabdi. Naq qulog'ining ostidan vizillab o'tib ketibdi. Bechora kuchukchaning shunaqangi o'takasi yorilibdiki, qochib ketayotib o'zicha o'ylar emish. Hoynahoy, bu ovchining esi joyida bo'lmasa kerak. Bo'lmasa kelib hurishni biladigan kuchukka qarab o'qizadimi? Ovchi esa bu paytda o'ljasini qidirish bilan ovora ekan. U mo'ljani aniq urganiga shubha qilmagan ekanda. Hoynahoy o'tgan qushimni allaqayoqdan paydo bo'lgan haligi kuchukcha ilib ketgan deb o'ylabdi. Ovchi alamini bosish uchun inidan mo'ralab turgan sichqon bolasiga qarab o'qizibdi. Lekin u ham mo'ljalga tegmabdi. Kuchukcha bo'lsa chopib ketaveribdi. Bir vaqt bir sigir bemalol o'tlab yurgan o'tloqdan chiqib qolibdi. Qayoqqa shoshib ketyapsan, kuchukvoy? O'zim ham bilmayman. Bunday bo'lsa, birpas to'xtab damingni ol. Bu yerning o'tlog'ini qara, ko'k. Gap o'tloqda bo'lganda-ku o'zim bilardim-a. Ha, nima bo'ldi, tobing yo'qmi? Undan ham battarroq, men hurishni bilmayman. Seni qara-ya. Dunyoda eng oson narsa shu-ku. Quloq sol. Mu. Xo'sh, qara, yoqdimi? Durust, lekin bir narsani ko'nglim sezib turibdi. Menga kerak bo'lgan narsa bu emas. Chunki sen sigirsan. Ha, albatta sigirman. Men esa sigir emas, kuchukchaman. Kuchukcha bo'lmay nimasan? Kuchukchasan. Xo'sh, nima bo'pti shunga? Mening tilimda gapirishni o'rganib olsang, buning nimasi yomon ekan? Bu bilan sen juda zo'r fikrni o'rtaga tashlaganingni bilasanmi? Qanaqa fikrni? Mana, hozirgina mening miyamga kelgan fikrni-da. Men barcha hayvonlar tilini o'rganib olaman-da. Sirkda tomosha ko'rsataman. Hamma meni olqishlab qarsak chaladi. Men boyib ketaman va shoh qiziga uylanib olaman. Kuchuklar shohning qiziga? Albatta. Barakalla, juda yaxshi o'ylabsan buni. Qani, meni mahkam bog'lab ishga kirishaver. Yaxshilab eshitib ol. Mu. O'zicha go'ngillabdi kuchukcha. Xushni eplolmagan, lekin boshqa tillarni o'rganishni zo'r qobiliyatga ega bo'lgan kuchukcha qaysi desa, hech ikkilanmay shuni ko'rsatavering, yanglishmaysiz. Kuchukcha chopib ketaveribdi, yo'lda unga bir dehqon uchrabdi. Buncha shoshib qayoqqa ketyapsan, hoy kuchukchivachcha? O'zim ham bilmayman. Undan men bilan yur. Menga senday bir kuchukvachcha juda zarur edi. Tovuqlarimni qo'riqlaysan. Siz bilan jon deb borar edim-u, lekin bir aybim bor. Hurishni bilmayman. Ayni muddaoda hurishni biladigan kuchuklar faqat o'g'irlarga qo'l keladi. Cho'chitib o'g'rini qochirib yuboradi. Sening ovozingni esa o'g'irlar eshitmaydi, chunki sen hurishni bilmaysan. Ular bemalol yaqin kelishadi. Shunda sen ularni chappa tutib olib, talab tashlaysan. O'g'irlar qilmishiga yarasha jazosini oladi. Bo'pti, roziman, deb javob beribdi kuchukcha. Shu tariqa hurishni bilmaydigan kuchukcha o'ziga munosib ish topib olibdi. Bir umr bo'yniga zanjir tushib, kundan bir kosa suyak uning nasibasi bo'libdi. Ertakning 3-yakuni.
Kuchukvachcha chopib ketaveribdi. Birdan qulog'iga qandaydir maxluqning vov degan g'alati ovozi chalibdi-yu, taqqa to'xtabdi. Qulog'imga tanish va issiq eshitilyaptimi? O'zicha o'ylabdi kuchukcha. Garchi bu qanaqa jonivor ovozi ekanini bilmasam ham, yuragimga jiz etib tekkandek bo'ldi-ya. Vov. Balki bu jirafadir? Yo'q, bu timsoh bo'lsa kerak. Ha, bu xuddi o'sha badjahl timsoh. Ehtiyot bo'lish kerak. Butalar orasida bekingancha kuchukvachcha vov degan ovoz kelayotgan tomonga emaklab ketibdi. Ey Xudoyim, bu ovoz uning yuragini bunchalik o'ynatib yubormasa. Vov. Bu hech shubhasiz kuchuk bo'lishi kerak. To'ppa-to'g'ri. Tag'in kelib kimning kuchugidek? Kukullagan ovozni eshitib, o'q uzgan haligi ovchining kuchugi bo'lib chiqsa-ya. Salom kuchukcha. Nega bunaqa ovoz chiqaryapsan? Ovoz? Bilib qo'y, bu shunchaki ovoz emas, balki xurishdir. Xurish deysanmi? Hali sen xurishni bilasanmi? Bilganda qandoq? Axir ko'rib turibsan-ku, filga o'xshab dunyoni boshimga ko'tarayotganim yoki sherga o'xshab na'ra tortayotganim yo'q. Unda menga ham o'rgat xurishni. Iye, sen hali xurishni bilmaysanmi? Yo'q. Qanday? Unday bo'lsa quloq sol. Bu